Sizning soch va soqollaringiz tartibsiz va bir tekis emasmi? Soch va soqollarni tekislash haqida bilgan ma'lumotlaringiz butunlay o'zgaradi. E'tiboringizga Hop Shopdan Solo Electro Trimmerini havola qilamiz. Birgina aqlli trimmer soch va soqollarni qiradi, uzunligini tekislaydi va zamonaviy modellar yaratadi. Ikki tomonlama zanglamaydigan nemis trimmeri ikki yo'nalishda ham mikroskopik aniqlik bilan sochlaringizni olishga imkon beradi. Elektr mashinka, trimmer va oddiy ustara. Solo Electro Trimmeri uchtasi bittada. Ultra Flex texnologiyali trimmerning bosh qismi istalgan tarafga aylanadi va foydalanish vaqtida yuzingiz tuzilishiga moslashib, yanada qulaylik yaratadi. Elektr mashinkasidek aniq va xavfsiz, oddiy ustara kabi yengil va qulay. Elektr trimmer chiroqlari bir tola sochni ham qoldirmaslikka yordam beradi. Soqollarni aniq va mukammal qirish uchun yoki zamonaviy modellar yaratish uchun maxsus qalpoqchalarga ega. Trimmerga tegib ketishdan qo'rqmang. Xavfsizlik ta'minlangan. Elektr trimmer yordamida terini kesib olish va jarohatlarsiz soch va soqollaringizni tekislaysiz. Bularning barchasini maxsus ko'piklar, sovunlar va hatto suvsiz amalga oshirasiz. Hoziroq qo'ng'iroq qiling va elektr trimmerga qo'shib 1, 3 yoki 5 cm uzunlikda sochlarni tekislovchi va ikkita qo'shimcha qalpoqchalarni sovg'a sifatida oling.